Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Ota onaga yaxshilik qilish ve ularning haqlariga rioyada bo'lish, haqlarini muhofaza qilish mavzusidagi navbatdagi darsimizga tegishli hadisi shariflarni o'rganishda davom etamiz. Haqqul xolati mislal ummi. Ya'ni xolaning haqqi onaning misoliga o'xshaydi. Ya'ni ona xuddi xolaning tamsili, xola onaning misoliga o'xshaydi degan mavzudagi bob. Wa an ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhuma anna rajulan atan nabiyya sallallohu alayhi wa sallama faqal ya rasulalloh inni asabtu dhanban azima fa hal li min tauba faqala an-nabiy sallallohu alayhi wa sallam حلك من أم؟ قال لا. قال وهلك من خالة؟ قال نعم. قال فبردها. رواه الترمذي. ابن عمر رضي الله تعالى عنهما دان رواية قلناده. بر kişi نبي صلى الله عليه وسلم نين huzurlariga kelib, ey Allohning rasuli, men juda ulug' katta gunoh qilib qo'ydim dedi. Shunda payg'ambar alayhissalom ya'ni seni onang bormi dedilar. Ya'ni bir kishi kelib, juda katta gunoh qilib qo'ydim, men tavba qilishim mumkinmi? Tavbaga imkoniyatim bormi dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam, onang bormi dedilar. U yo'q dedi. Xolangchi dedilar. Xona xolam bor dedi. Bo'lmasa xolanga yaxshilik qil dedilar. Bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilganlar. Hadisi sharifdan olinadigan foyda avvalo banda gunoh qilmaslikka urinadi, lekin bandaning kasbi, bandaning tabiati doim gunoh bilan yonma-yon yuradi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo gunoh qilib qo'yib, gunohidan pushaymon qilgan insonlarga tavba yo'llarini ko'rsatgan. Bandaning o'zida ixtiyor, bandaning o'zida inobat, qilgan gunohiga pushaymonlik, tavba uchun izlanish bo'lsa Alloh subhanahu va taolo uning tavbalarini qabul qiladigan yo'llarni o'rgatgan. Sahoba bir gunohni qilib qo'yganligi, pushaymonligi bilan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kelyapti. Bu juda muhim nuqta. Inson bir xatoni, gunohni qilib qo'yar ekan, u gunoh naqadar insonni pushaymonlikka undar ekan, o'sha insonning iymoni va o'sha insonning o'sha gunohdan tavba qilishligiga dastlabki yo'l hisoblanadi. Gunohdan tavba qilishning birinchi yo'li o'sha gunohni e'tirof qilish, pushaymon qilish. Bu gunohdan qanday qilib qutulsam bo'larkin degan urinishga harakat qilish. Va bilgan odam imkon qadar ahli ilmlarni oldiga borib, bu masalalarni so'rab surishtirish. U odam kelib gunoh qildim dedi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom gunohning turini so'ramadilar. Sen qaysi gunohni qilding? Qanaqa gunoh qilding? Nima uchun sen gunoh qilding? Gunohingning sifati qanaqa demadilar. Juda katta gunoh qildim dedi so'rayotgan odam. Payg'ambar alayhissalom unga yo'l ko'rsatib aytdilarki, "Onang bormi?" dedilar. Nima uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom gunoh qilgan odam gunohiga nadomat bilan kelgan, pushaymon bilan gunohiga tavba qilishlik uchun imkon qidirayotgan odamga onang bormi deb savol berdilar. Chunki mana shu hadis va bundan oldin o'rgangan hadislarimizda onasi tirik odam, dadasi, otasi tirik odam agar ota-onasi tirik bo'la turib jannatga kira olmay qolishligi o'ta katta sharmandalik, o'ta katta yutquzuq hisoblanadi. Ya'ni jannatga kiraman desangiz, ota-onangiz tirik bo'lsa, juda oson yo'l bor demoqchi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam.
juda katta gunohlarni qilib qo'ygan odam ham onasiga yaxshilik qilish oqibatida o'sha gunohlardan kafforat qutulish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Onaga yaxshilik qilishlik, onaning duosini olishlik, onaning haqlariga rioya qilish oqibatida juda katta gunohlardan qutulish imkoniyati bor ekan. Ajoyib-a? Onasi tiriklar g'animat bilaylik. Onasi tiriklar bu fursatni g'animat biling. Haligi odam bu g'animatdan mahrum bo'lgan ekan. Onang tirikmi dedilar, u yo'q dedi. Onasi o'tib ketgan. Endi nima? Payg'ambar alayhissalotu vasallam, xolang tirikmi dedilar. Xola onani singlisi yoki opasi. Bizda ham xola deyiladi. Xo'p, xolang tirikmi dedilar, u odam aytdiki, "Ha, xolam tirik" dedi. Xolanga yaxshilik qil dedilar. Xolasiga yaxshilik qilish bilan gunohining na qadar ulug' bo'lishidan qat'iy nazar kechirilishligi umidi bor. Bu gapni, bu bashoratni oddiy odam emas, Nabiy muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam beryaptilar. Onangiz tirikmi? Juda katta xatolaringiz bo'lsa ham onaning duosini oling. Ya'ni bandalik haqlari alohida keladi. Lekin o'sha gunohdan nadomat, gunohni e'tirof qilib undan tavba qilishlik uchun yo'l qidirishlik insonga onasi orqali o'sha gunohlardan qutulishlik imkoniyatini beradi. Ona bo'lmasa xolaga yaxshilik qilish kerak. Xola demak onaning o'rnida. Ulamolarimiz mana shu fiqhiy masalalarni ichida, ya'ni shariatning tushunchalarini o'rgatishar ekan, farzand farzand, onasi vafot etsa yaxshilik qilishlikda momosidan ko'ra muqaddam xola turadi deyishadi. Hatto singli opa singlisidan ham xolaga ko'proq e'tibor qaratsin, unga yaxshilik qilsin deyishadi. Mana bu hadislardan olib buni maslahat tavsiya beradi ulamolarimiz. Aynan shunga o'xshagan bir hodisa sahobai Jalil ibn Abbas radhiyallohu anhumoning voqealarida ham bo'lgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhumo sahobalar ichida ikkinchi darajadagi ulamolar safiga kiradilar. Ya'ni Ibn Abbas radhiyallohu anhumo yosh sahobalardan bo'lganlar va bu yosh sahoba o'zlarining tengqurlari ichida nodir inson bo'lganlar, ya'ni tengdoshlari bo'lmagan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu, Hazrati Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Hazrati Usmon, Hazrati Ali radhiyallohu anhum ajma'inlar bular buyuk alloma sahobalar. Sahobalarning kattalari. Ularga yetadigani yo'q. Lekin Ibn Abbos davrlarida Ibn Abbosga yetadigani yo'q. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning shogirdlaridan Umar afzalmi ilmda, Ibn Abbosmi deyishganda Ibn Abbosning shogirdlari aytarkanki, Abdulloh ibn Abbos afzal Umardan deyishar ekan. Nimaga desa, to'g'ri, Hazrati Umar ilmda baland, lekin Hazrati Umarning atroflarida u zotni tengqurlari bo'lgan. Abu Bakr Hazrati Umardan kam bo'lmagan. Ortiq bo'lsa bo'lganki, kam bo'lmagan. Hazrati Usmon Hazrati Umardan kam bo'lmaganlar, Hazrati Ali Umar radhiyallohu anhu dan kam bo'lmaganlar. Lekin Ibn Abbosi davrlarida bu kishiga teng odam bo'lmagan. Darslari bo'lardi, darsda odamlarga ilmdan, hadisdan, tafsirdan dars berardilar. Bir kuni bir kishi savol qildi. Aytdiki, "Ya shayx, ya'ni Ibn Abbosga aytdiki, men dedi bir qizni yaxshi ko'rardim. Sovchi bo'ldim. Tegmadi. Boshqaga tegadigan bo'lardi. Rashk qilib o'ldirib qo'ydim" dedi. "Menga dedi tavba uchun imkoniyat bormi?" dedi. Deganda xuddi shu payg'ambar alayhi salatu vasallamning tarbiyasini olgan Ibn Abbos unga "Onang bormi?" dedilar. Deganda "Yo'q" dedi. "Onam yo'q" dedi. "Bo'lmasa astodil tavba qil, Alloh taolodan umid uzilmaydi" dedilar. Shunda sahobalar keyin o'sha Ibn Abbosning shogirdlari keyin so'rashgan. "Nima uchun odam o'ldirgan gunohini tavbasi uchun onang bormi deb so'radingiz?" deganda Ibn Abbos aytganlarki, "Bir insonning dunyodagi najot topishligi uchun onaga yaxshilik qilishdan ortiq amalni bilmayman men" dedilar. "Onangizga yaxshilik qilishdan boshqa bunga yetadigan amal yo'q. Boshqa amallar ham ko'p-da. Hammasini yig'ishtirib kelsangiz, onangizga yaxshilik qilishlik maqomidagi darajasidagi amalga inson erisha olmaydi. Onangiz tirikmi? Mahkam onaga xizmat qiling.
O'shatda yana bir qiziq voqea bo'lgan. Keyinchalik bir odam kirib kelib aytganki, "Ey Ibn Abbos, agar odam o'ldirsa, uning gunohi kechiriladimi?" degan boshqa bir odam. Deganda unga qarab, "Yo'q" deganlar. Haliga odam bo'pti deb chiqib ketgan. Shunda shogirdlar yana so'ragan. Hozirgina bir kishiga, "Onang tirikmi?" dediniz. "Yo'q" deganda, "Sen astodil tavba qil, Alloh kechiradi" dediniz odam o'ldirganga. "Ha, unga kechirmaydi deyapsiz. Buni qanaqa tushunamiz?" deganda Ibn Abbos aytganlarki, birincisi günahını kılıp bo'lgan. Günahını kılıp bo'lgan adamga endi noumutlik tavsiyesi berilsa, bo'ldi sen hiç kim keçirmeydi deyilse, o noumut, bitti öldürdüm deme, ikkita öldürdüm deme, Allah'ın rahmetten umutsuz bo'ladi ve yana cinayetke qo'l uradi. Bunday adamlar pushaymon qilyapti, tavba uchun imkoniyat bor, uni qiyomat kuni hisob kitobini Alloh o'zi qiladi, lekin Allah'ın rahmeti insanın günahından keng ekanligini adamlarga aytiladi. Bunday vaziyatdagi adamlarga. Lekin ikinci adam hali bu günahını qilmagan. Lekin ko'rinishidan, ko'zlari qizarib turishligidan, hozir g'azabda turganligidan kimnidir o'ldirmoqchi bo'lib kelib fatvo so'rayapti. Agar unga, "Ha, Alloh taolo kechiradi, shirkdan boshqa hamma gunohni kechiradi" desak, u bor odam o'ldiradi. Shuning uchun unga Alloh taolo gunoh qasddan o'ldirganini kechirmaydi dedik deganlar. Bu voqea, bu hodisa onaga yaxshilik qilishlik mavzularda keltiriladi-da, shu o'rinda birodarlar, fatvo masalasi va voqealik fiqhini o'rganish, vaziyatga qarab qaysi odamga qanday fatvo berish, qanday masala aytish lozimligini ahli ilmlar ajratishligiga dalolat qiladi bu hodisa. Din shariat masalasida hamma xohlagan narsasini gapiraverishligi to'g'ri emasligini bildiradi. To'g'ri emas, hamma xohlaganini gapiraverishligi to'g'ri emas. Va ba'zi ahli ilmlarning ikki xil yoki uch xil masala aytganligini ko'rib, shoshilib ta'na qilishlikka o'tib ketish ham to'g'ri emas. Nimaga? Chunki voqea hodisa o'sha masalalarning ikki yuzini, to'rt xil jihatini e'tiborga olib fatvo aytganligi ehtimoli bor. Masala asla onaga yaxshilik qilishlik masalasiga keltiryapmiz, lekin o'rni kelgan uchun buni ham misolni keltirib o'tdik. Waqad warada fi riwayati al-Bukhari anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qala al-khalatu bi manzilati al-um. Boshqa bir hadisi sharifda Imom Buxoriy rivoyat qilgan, Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, xola onaning o'rnida bo'ladi. Xola onadek, ya'ni onaga yaxshilik qilishlikda xola ham sherik hisoblanadi. Onasini yo'qotib qo'ygan inson xolasiga yaxshilik qilishlikka astoydil bo'lsin. Wa zalika li annaha wa lidhalika qala al-fuqaha rahimahumulloh al-khalatu ahaqqu bil khadanati 'inda mawti ummi al-tifl wa haqquha muqaddamun ala haqqi al-jaddati wal ukhti. Fuqaholarda yana bir masala bor. Masalan deylik, bir ona dunyodan o'tib qoldi, bola qolib ketdi. Bolaga tarbiyalash, bolani bag'riga bosib olish, ya'ni tarbiya qilish haqqi eng birinchi xolada bo'ladi. Fuqaholarning ijtihodlari ichida har turli gap bor, lekin mana shu gap quvvatli gap. Nima uchun desa, mana bu hadisdan olishgan. Al-xolatu bi manzilatul um. Onaning o'rnida bo'ladi xola. Bolani kimga beramiz desa, xolaga berish kerak. Momosidan oldin, boshqa ayol qarindoshlardan oldin eng haqli xola hisoblanadi deyishgan. Demak, xola, xolaga yaxshilik qilish, onasi yo'q odam xolaga yaxshilik qilishligi kerak degan hadis sharifdan tushuniladiki, demak, onaning ona orqali, ya'ni aloqa bog'lanadigan, ona orqali qarindosh aloqasi bog'lanadigan qarindoshlar haqli hisoblanadi. Bular ichida tog'a, onaning onasi, onaning singillari, onaning jiyanlari, bular bilan demak qarindosh urug'chilik aloqasini bog'lashlikka harakat qilish kerak. Haqqul um allati ardo'at. Emizgan onaning haqqi haqida. Mana emizishlik masalasi bor. Emizishlik masalasi har bir jamiyatda uchraydi. Ana shu masala haqida ham hadis shariflar bizga go'zal xulq ta'limotlarini o'rgatadi. Wa an Abid Tufayl radhiyallohu ta'ala anhu qala ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لحما بالجعرانة إذ أقبلت امرأة حتى دنت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فبسط لها رداءه فجلست عليه فقلت من هي فقالوا هي أمه التي أرضعته رواه أبو داود. أبو طفيل
radiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar: Nabi sallallohu alayhi va sallamni Ji'rona degan joyda go'sht taqsim qilayotganlarini ko'rdim. To'satdan bir ayol kishi keldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga yaqinlashdi. U zot o'zlarining bisotlarini to'shab berdilar, kelib o'sha ridolarini to'shab berdilar, kelib u ridoni ustiga o'tirdi. Va Abu Tufayl aytadilar ki, yonlarda yosh bo'lganlar Abu Tufayl, yonlaridagi odamlardan so'radilar. Bu ayol kim dedilar. Deganlarida sahobalar aytishdiki, bu kishi payg'ambarimizni emizgan ayol. Ya'ni u kishi kim edi? Sayyida Halima As-Sa'diya radhiyallohu anha. U kishi Ji'rona degan joyda payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan ko'rishdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam go'sht taqsim qilayotgandilar, yaqinlashganda kiyimlarini, ridolarini yechib to'shab berib o'tqizdilar. Demak, ona emizgan onani ham hurmat qilish payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlaridan, bizga qolgan meroslardan. Bu joyda Ji'rona degan joyi nomi kelyapti. Ji'rona hozirgi kunda Ju'rona deb nomlansa kerak. Ji'rona degan joy Makka mukarrama bilan Toif o'rtasidagi joy. Bu Halima Sa'diya onamiz Toiflik bo'lganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning go'daklik paytlarida, tug'ilganlarida Makka mukarramaga o'sha emizish uchun qishloqdan odamlar kelardi. Kelib bolalarni olib ketishardi. O'shalarning ichida Halima onamiz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni olib ketib emizganlar. Toifning atrofida bo'lganligi uchun bu Ji'rona taxminan Makka mukarramadan 2 km atrofidagi joy. Payg'ambar alayhi salatu va salam bu Ji'rona da tushganlari tarixiy hodisa. Hunayn menimcha, agar adashmagan bo'lsam, Hunayn g'azotidan qaytib kelayotganlarida o'sha joyda to'xtaganlar. Taqsimotlar qilganlar. Imom Buxoriyda ham hadislarda o'sha Ji'ronada taqsim qilib turganlarida Bani Tamimlik, Zulhuvaysiralik bir odam kelib Payg'ambar alayhi salatu vasallamga "I'dil ya Muhammad" degan o'sha joyda, Ji'ronada bo'lgan shu. Bir rivoyatda shu. Shunda agar men adolat qilmasam, boshqa kim adolat qiladi deganlar, bu haligi xavorijlarning bobolari to'g'risida, jahannam itlarining tarixiy hodisasi to'g'risidagi hadis. O'sha ham Ji'ronada bo'lgan. Ji'rona, birodarlar, bu Makka ahlini ihrom bog'laydigan miqotlaridan bittasi hisoblanadi. Makka ahli borib o'sha joyda ihrom bog'lab keladigan joy. Demak, bu hadisdan oladigan foydamiz nima? Emizgan ona ham yaxshilikka, ya'ni shukr taqdim qilishlikka, hurmatini joyiga qo'yishlikka, shar'iy istilohda ona o'rnida hurmat qilinishlikka loyiq hisoblanadi. والرضاعه تحرم ما يحرمه النسب ya'ni emiziklik emizish orqali ona bo'lgan ayol bolaga ona bo'lib qoladi. Uning emizgan onaning bolalari emizikli bolaga aka-uka, opa-singil bo'lib qoladi. Buni o'zining shar'iy istilohlari bor. Bizga bugungi kerak bo'lgan mavzu emizikli onaga ham yaxshilik qilish, haqqini ado qilish, aloqa qarindosh urug'lik aloqasiga loyiq ko'rish bobidan hisoblanar ekan. Qati'atur rahmi sababu man'i nuzulir rahmati. Qarindosh urug'chilikni uzib yuborishlik rahmat nozil bo'lishligini to'sadigan narsalardan. Shuni sabablaridan ekan. Wa an Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallohu ta'ala anhu qol: Sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul: ما تنزل الرحمة على قوم فيه قاطع رحم رواه البيهقي في شعب الإيمان عبد الله ابن أبي أوفاء رضي الله تعالى عنه أيتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم شنده ايتدلر بر قومنين içide قرنداش urugchilik alaqasını üzgen adam bolsa rahmet nazil bo'lmaydi. Allah'ın rahmeti nazil bo'lmaydigan qavmlar ular ichida qarindosh aloqalarini uzganlar bo'lishlik sababli ekan. Imom Bayhaqiy Shu'abul Iymonda rivoyat qilganlar, bu hadisi sharifni eshitganda inson biroz seskanishligi, ko'zini ochishligi, o'zi va atrofi javonibdagi yori do'st birodarlarini bu hodisadan, bu hadisning oqibatidan ogohlantirishi kerak bo'ladi. Amr ma'ruf nahiy munkar qilaman deganlar
Mana bu mavzularga urg'u berish kerak. Amr ma'ruf nahiy munkar qilamiz deb faqat hizbut tahrirni gapirayotgan sharlatonlarning gapiga e'tibor bermaslik kerak. Amr ma'ruf nahiy munkar bu. O'zi haqli bo'lmagan mavzularni boshiga ko'tarib olib, odamlarni ichida har turli gaplarni siyosiylashtirishdan ko'ra ota-onang bilan aloqa bog'la deyish kerak. Qarindosh urug'lar bilan aloqasini uzgan odam bor jamiyatga Allohning rahmati nozil bo'lmaydi deyaptilar. Chunki Alloh subhanahu va taolo jazoni o'zining jinsidan beradi. Qarindosh urug'chilik arablarda rahim deyiladi. Rahim biz o'zbek tilida bachadon deymiz-da, qarin deymiz. Mana qarindosh, qorindosh. Qorin orqali bog'lanadigan aloqalarga aytiladi. Arablarda rahim deyiladi. Rahim aynan shu rahimdan olingan. O'sha rahimni uzsa, qarindoshligini uzgan bo'lsa, Alloh taolo ham rahmatini uzib qo'yadi. Hadis sharifni tagidagi ma'no shu. Bunga dalolat qiladigan bir qancha hadislar ham bor, oyatlar ham bor. Hal jazaul ihsan illa al ihsan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Yaxshilikning mukofoti nima? Faqat yaxshilik. Yomonlikning mukofoti, ya'ni muqobalasi u yomonlik bo'ladi. Yomonlik qilib orqasidan yaxshilik kutgan odam hech narsa ekmasdan ekin kutib o'tirgan hosilim bor deb yurgan odamga o'xshaydi. Yaxshilik qilsangiz albatta yaxshilik qaytadi. Lekin qarindosh urug'lar bilan aloqani uzib yuborsangiz, tavba qilmasangiz, buni joyiga o'rniga keltirmasangiz, oqibati Alloh taolo o'sha jamiyatga rahmat nozil qilmaydi. Wa an Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu qala. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: "Ar-rahimu shajanatun minar rahman." Faqala Alloh: "Man wasalaki wasaltuhu va man qata'aki qata'tuhu." Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Rahim, ya'ni o'sha qarindosh urug'chilik, qarindoshlik Rahmondan bo'lgan bir shajanadir. Shajana degani bir daraxtni tomiriga aytiladi. Tomir qarindosh aloqasi, ya'ni rahim, mehribonlik qarindosh urug'i aloqalarini bog'lashlik Rahmon taoloning tomirlaridan biri, bandalar ichiga sop qo'ygan. Alloh taolo aytdiki, kim seni bog'lasa, men uni bog'layman. Kim seni uzsa, men uni uzaman dedi. Imom Buxoriy rivoyat qilganlar bu hadisni. Yana boshqa bir hadis bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan Imom Buxoriy rivoyat qilganlar: "La yadkhulul jannata qati'. La yadkhulul jannata qati'. Qati' ay qati'ur rahim. Qarindosh urug'lik aloqasini uzgan odam jannatga kirmaydi." Bu qadar, shu qadar ta'limotlar bor qarindosh urug'lik aloqasi to'g'risida. Bu qadar tahdidlar bor bularni uzganlarning oqibatlari to'g'risida. Demak, bularga e'tibor qaratishimiz kerak. Laysal wasil bil mukafi'i. Qarindosh urug'lar aloqasini bog'lashlikda mezon, tarozi, o'lchov birga bir hisoblanmaydi. Meni ziyorat qilgani uchun ziyorat qilishlik u qarindosh urug'ni aloqasini bog'lash deyilmaydi. Yoki men bilan aloqasi yo'q-ku, men ham unga bormayman, salom alik qilmayman deyish to'g'ri emas. Ya'ni qarindosh urug'lar bilan aloqasi yaxshi deyish mukofaa bo'lmaslik kerak, tengga teng. Sen kelsang kelaman bo'lmaslik kerak. Ana Abdullah ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhu qala. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: "Laysa al-wasilu bil mukafi'i, walakin al-wasilu alladhi idha quti'at rahimuhu wa salaha." Abdullah ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, qarindosh urug'lar aloqasini bog'lash tengma-teng bo'lmaslik kerak. Tengma-teng kelganga bordim, salom bergan uchun bordim desa u qarindosh urug'ni aloqasini bog'lagan deyilmaydi. Lekin kim qarindosh urug'i bilan aloqani bog'ladi, silay rahim qildi kim desa, siz bilan aloqani uzib yuborganga bog'lasangiz ana bog'lagan bo'ladi. Bu hadis albatta uzishini kutib yurgan yurishni taqozo qilmaydi. Bundan nima olinadi desa, Imom Buxoriy rivoyat qilgan bu hadisni, bundan shu olinadi. Qarindosh urug'lik aloqasini bog'laydigan inson sanab yurmaydi. Kelganga borib qo'yaman demaydi. Qachon bo'lsa, qanday vaziyatda, qanday holatda bo'lishidan qat'i nazar qarindosh urug'lik aloqasiga mahkam bo'ladi. Har doim vazifa qilib oladi o'ziga.
duası da isleydi. Bugün günde telefonu var, telefonda hal ahval soraydı. Barıp ziyaret kıladı, halıdan haber aladı. Uzaklaşıp ketkenlerge yakınlaşadı, üzülüp ketkenlerini arasını bağlaydı. Karındaş urugçilik alakası da tengme teng münasebet kımaydı. Daim ortakçası bilen kıladı. Bizi eskilerde gap bar. Urdak yesen gaz bayladı genge okşagen. Sizge urdak verse siz gaz berin yenge. Bana şu hadisini talimatını bilmezlik akıbeti de bizi özümüzge. Bana şahsen özümden hem kop adamlar mesela kılıp soruydu. En açınarlı halat. Elbette bilmezsen sonra yani yakşı. Soramayın şunu da yıkılıp yürgenler var. Mesela deylik. Otasını biledi kimliğini. Mesela şuna kadar hadiseler var. Otası taşap gitip koyan. Keyinçelik kayıtıp giden. Yok ki katta buldu da otasını taptı. Beni deydi yaşlıgımda yakşılık kımagen. Şunun için ben borup ubulan salamalık kımaymen deydi. Hata bu. Hata ne mi bugün takdirde hem. Otası kanday odam bo'lishdan qat'i nazar bola ota bilan aloqani bog'lash kerak. Otam menga yaxshilik yoshligimda yaxshilik qilmagan, endi men unga yaxshilik qilmayman deydi. Qo'liga 1-2 so'm pul tushib qolgandan keyin, imkoniyati yaxshi bo'lgandan keyin. Xato bu. Siz kim bo'lishidan qat'i nazar, sizni dunyoga kelishligingizga asl sababchi ota-onami? Nima bo'lsa ham ular yaxshilikka haqli. Siz tomoningizdan qilinadigan yaxshilikka eng birinchi ota-ona haqli. Ularga yaxshilik qilmaguncha siz yaxshi inson bo'la olmaysiz. Ota-onamizga yaxshilik qilmaguncha boshqalarga qilingan yaxshilik o'rnini topmaydi. Boshqalarga qilingan yaxshilik ota-onangizga qilingan yaxshilik bilan qo'shilib qabul bo'ladi. Bo'lmasa ota-onaga yaxshilik qilmagan odamning yaxshiligi muallaq turadi. Ba'zilar aka-uka bilan aloqani ustlashaydi. Ba'zilar tog'a, amma, xola, amaki bilan ustlashaydi aloqani. Salaflarda masalan qahatchilik bo'lib yomg'ir yog'may qolsa fiqhda bor istisqo namozini o'qish. Istisqo namozini o'qigani dalaga chiqilardi ilgari. Hozir endi masjidlarda jamoatlarda o'qilyapti ba'zi o'rinlarda. Qahatchilik bo'lsa yomg'ir yog'may qolsa dehqonlarning holi og'ir bo'lib qoladi. Mana buni iltijosi uchun jamoat katta bir maydonlarga chiqib duo qilishadi. Namoz o'qib duo qiladi istisqo namozi. Ana shu namozga chiqib ketayotganda imom tayinlaydi. İstisqo namozi tavba namozi o'zi. Tavba qilib, qilayotgan ishlariga pushaymon chekib, Alloh subhanahu va taoloni o'ziga iltijo qilinadigan maqomda qarindosh urug'lar bilan aloqasini uzganlar bo'lsa, avval borib bog'lab kelsin. Agar imkon bo'lmasa chiqsin safdan. Chunki qarindosh urug' bilan aloqasini uzgan odam jamoatda bo'lsa, butun jamoatning duosi ijobat bo'lmaydi, deydi ulamolar. Yuqorida qati'u rahim bor qavmga Allohning rahmati nozil bo'lmaydi degan hadisdan bu natijani olgan ulamolar. E'tibor beryapsizmi? Naqadar biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan muhim jihatlar bor. Bu muhim jihatlarni biz yana bir qaytada ko'zdan kechirib qo'yishimiz kerak. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم صل من قطعك وأعطي من حرمك واعف عمن ظلمك الحاكم في المستدرك عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه aytadılar Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aytdılar ki sen bilen alakanı üzgen bilen bağlan senge hiç narsa bermegenge bir senge zulüm kılgenini keçir dediler. Mana bu iş Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın güzel hulk talimatlarından İmam Hakim bunu müstadrakta keltirgen ekeller. Bu hadisinin şarkı da elbette itibar karatıladigen cihatları var. Nafsi, dünyavi, maliyevi meselelerde şunday halat bulsa siz birme, sizge birmese hem bire uğrayın. Qodir bo'lib turib, jazolashlikka qodir bo'lib turib, zolimni kechirib yuborsangiz, ya'ni siz tavba qilib turibdi, sizga zulm qilgan, zulm o'sha nafsiy holatda bo'lgan, endi sizga Alloh imkoniyat berdi, jazolashlikka kuchingiz yetadi, o'tkazib qo'yishga kuchingiz, imkoniyatingiz bor, kechirib yuborish juda katta axloq hisoblanadi. Odamlar qila olmay qolib, ya'ni jazosini bera olmaydi, kuchi yetmaganda kechdim desa, u kechgan emas u. O ceza bera olmaydigan kuchsizlik, u ojizlik. Ba'zilar so'raydi, masalan deylik, bir odamni pulini uxlatadiganlar bor. Haqqini yeb ketadiganlar bor. O'sha bir odamni uxlatib, pulini yeb, haqqini yeb ketadigan odamlarni so'rashadi bizdan. Yoki ko'p odamlar shu savol yuradi. O'shani kechib yuborsam bo'ladimi? Yo'q, uni kechmang. Chunki siz uni kechganingiz uchun u yana boshqa odamni uxlatib yuribdi.
Qani qo'lingizdan kelsa jazosini berib olib qo'ying, pulni oling pulingizni. Uni ro'yxatini qiling, ya'ni bir kun kelganda olaman sendan deng. Lekin u sizga zulm qilgan odam tavba qilib kelsa, endi jazo berish, endi unga munosib muomala qilish imkoniyatingiz qo'lingizda turibdimi? Ana o'shanda kechirib yuborsangiz juda katta axloq bo'ladi bu. Unga juda katta tarbiya bo'ladi. Bor bu salaflarda bor. Ulug' zotlardan birlarini ahli tasavvuf, tariqat ahllaridan birlarini juda qimmatbaho oti bor ekan. O'g'rilar bu otni ta'rifi butun shaharga yoyilgan. O'g'rilar kelib otni o'g'irlab olib ketishadi. Bozorga olib borib sotmoqchi bo'lganda ot mashhur katta bir allomaning oti o'g'rilarni tappitib ushlashib olib borib qoziga, xullas mahkamaga tortishganda muddao alayhi, ya'ni mazlum shayxni chaqirishadi. Shayx kelib aytadiki, bu otingizni o'g'irlab ketibdi bular desa, qarasa jazo berishga imkoniyati bor. Hozir bir og'iz aytsa qo'li kesiladi, pachaqa chiqadi, o'g'irlandi. U kishi aytadiki, yo'q, men bu otni bular o'g'irlamadi, o'zim berib yuborganman bularga deydi. Mahkamadagi qozi hayron qoladi, ha bo'pti deb qo'yib yuboradi. Keyin haligalarni chaqirib aytadiki, ol olinglar otni, olib ketaveringlar. Shu ot kerakmidi? Biroq so'ramaysizlarmi mendan? Olib ketaveringlar deydi. Haligi o'g'irlar mandiraj bo'lib qolishadi. Ya'ni islom axloqi shu, imkoniyati bor, qo'lida sharoiti bo'lib turib kechirishlik qanaqa natija beradi. Keyinchalik o'g'rilar tavba qilib o'z zamonasini yetuk zohid taqvodor ahli ilmlardan bo'lgan. Endi kechirmasa-chi? Kechirmasa shar'an, qazoan haqqi bor. Faqat unda zulm qilmaydi. 1000 so'm pulingizni oldimi? 1000 so'm pulni olishlikka haqqingiz bor. 2000 so'm pulini olib qo'yishlik siz ham zulmga qarshi zulm bilan javob bergan bo'lasiz. Bu joiz emas. Demak, bermaganga bering degani haqiqiy axloqning tamsili bu. Berganga hamma beraveradi. Qo'shningiz sizga bir narsa chiqarsa, sizdan bir narsa chiqarishingiz bu teng munosabat xolos. O'zi sizga qo'shni bir narsa chiqarsa, bir narsa chiqarmasangiz bu axloqsizlik. Ya'ni bu muruvvatga kirmaydi, insoniy axloqqa kirmaydi. Lekin bir narsa chiqarsa, bir narsa chiqarsangiz bu odatda javob xolos. Bu ham go'zal fazilatli axloq hisoblanmaydi. Faqat berganga javob berib qo'ydingiz. Lekin sizga bermasa bersangiz, mana go'zal axloq bo'ladi. Siz bilan aloqani uzib yuborgan qarindoshlar bilan aloqa bog'lasangiz, bu silatur rahim deyiladi. Mana shuni qarindosh urug'chilik aloqasini bog'lagan deyiladi. Sizga zulm qilgan odamga jazo berish imkoniyatingiz bo'lib turib, kechirib yuborsangiz, bu juda katta axloq hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo qarindosh urug'lar bilan aloqani mustahkam qilib borishligimizni o'zi nasib qilsin va buning ajri mukofotidan butun millat, butun insoniyat barchalarimizni Haq taolo o'zi bahramand qilsin. Bugungi ota-onaga yaxshilik qilish, ularning haqlariga rioya qilish mavzusidagi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي